Hammaga salom. Bugun top terma jamoasiga qarshi o'ynaymiz. Roberto Carlos Cafu, Ronaldo, Romario, Batista Utaliga qarshi o'yinni boshladik. Ajoyib terma jamoa yig'ilgan. O'yinga start berdik. Paxtakor markaziy stadionida o'yin boshladik. Hujumga o'tamiz. Ronaldoga yetkazildi to'p. Yaxshi hujum. Cordoba. Cafu. Dunga. Ronaldoga yetkazilganida noaniq. Yaxshi. Zarba noaniq. Roberto Carlos. Ronaldo. Roberto Carlos. Ronaldo. Hozir pas oldinga yetkazamiz to'pni. Zarba berildi, yo'q. Oldinga boradi raqiblar endi. Roberto Ayala. Ronaldo. Batista o'taga yetib kelmadi to'p. Dunga. O'z Batistuta zarba berdi. Tarozibon egallab oldi. Hujumga o'tamiz. Yo'q. Cafu. Roberto Carlos. Romario. Dunga. Raqiblar hujumda. Shukurov. Abduxoliqov. To'p yo'qotildi yana. Batistuta. Romario. To'p yetkazildi. Noto'g'ri pas. Birinchi taym tugadi. 0-0. Hozircha durang. Ikkinchi taym boshladik. Romario boshlab berdi. Romario emas, Batistuta. Yaxshi. Tarozibon egallab oldi hozir. Roberto Carlos. Ronaldo. Oldinga bormoqda. Fol. Yo'q, noaniq zarba Romariodan. Oldinga yetkazib beradi Suyunov. Yaxshi hujum bo'lishi mumkin. Oldirdik. Simeone. Chilivert. Va darvozabon Chilivert. Paxtakor markaziy stadionida o'ynayapmiz. 21'da. Oldirdik Batistuta. Simeone. Romario yetkazildi.
Romario oldirdi. Hozir Batistuta. Ozgina qoldi gol kirishiga. Suyunov yetkazib beradi. Raqiblar ustunlikka bo'lmoqda oxirgi minutlarda. Yo'q, Cordoba. Carlos. Ronaldo. Roberto Carlos. Oldirdi. Top Ronaldo'da. 80. dakika. 0-0 hozircha. Yaxshi. Yo'q, yetib kela olmadik topga. Chelyverti top bilan. Va hozir oldinga boramiz. Zarba gol. 91. daqiqada Shomurodov gol urmoqda. Va nihoyat gol. Juda og'ir kechgan o'yinda Ayala va o'yin tugadi. 1-0 g'alaba biz tomonda. Xayr, salomat bo'ling.